Bugungi kunda jinsiy zaiflikni davolovchi va isbotlangan, tibbiyotga tatbiq qilingan dorilar tadalafil, sildenafil va vardenafil dorilari hisoblanadi. Jinsiy zaiflikni davolovchi dorilar ko'p deb reklama qiladi. Har xil dorilarni, har xil balt preparatlarni reklama qiladi, lekin tarkibida asosiy mana shu 3 ta dorilarni bittasini aralashtirgan bo'ladi. Ba'zi bir o'sha bad dorilar jinsiy aloqani yaxshilovchi deb, ba'zi bir doktorlar ham, ba'zi bir tabiblar ham asal, yana bir qanaqadir tabiiy vositalarni aralashtirib sotishadi. O'sha asalga tabiiy vosita deb sotishadi, lekin hammasini tarkibiga mana shu 3 ta doridan bittasini aralashtirgan bo'ladi. Yoki sildenafil, yoki tadalafil, yoki vardenafil aralashtirgan bo'ladi. Demak, jinsiy zaiflikni bugungi kunda davolovchi va ereksiyani yaxshilovchi yagona isbotlangan va tibbiyotga tatbiq qilingan, ta'siri realniy seziladigan dorilar asosiy mana shu 3 ta dori. Demak, tadalafil dorisi bu 5 milligram, 10 milligram va 20 milligram dozada chiqadi. Sildenafil dorisi 50 milligram va 100 milligram maksimal dozada, vardenafil dorisi 10 milligram dozada chiqadi. Demak, bu dorilarning ta'siri qanaqa? Bu dorilarning ta'siri hujayra ichida kalsiy miqdorini kamaytiradi va hujayra ichida kalsiy miqdori kamaysa, hujayralar bo'shashadi, ya'ni mushaklar bo'shashadi. Va biz bilamizki, qon tomirlarimiz, tanamizdagi qon tomirlarini devori asosiy qismi silliq mushaklardan tashkil topgan. Agarda silliq mushaklar bo'shashadigan bo'lsa, bu qon tomirlarni kengayishiga sababchi bo'ladi. Qon tomirlar kengayadigan bo'lsa, uni ichida qon oqishi va qon yurishi ko'payadi. Va shuni hisobiga jinsiy olatga, ya'ni penisga ko'p miqdorda qon keladi. Shuni hisobiga ereksiya yaxshi bo'ladi. Jinsiy olat bu asosiy qon tomirlaridan tashkil topgan a'zo. Ya'ni jinsiy olatda ikkita qismi bo'ladi. Cavernosa tela deyiladi. G'ovak tana o'zbekchasi. G'ovak tanani ichki qismi juda ko'plab sondagi mayda qon tomirlar yig'indisidan tashkil topgan. Ereksiya bo'lish uchun, ya'ni jinsiy olat turishi uchun o'sha jinsiy olatdagi g'ovak tana ichidagi qon tomirlar qonga to'lishi kerak bo'ladi. Qon tomirlar qonga to'lsa, ereksiya bo'ladi. Qon tomirlar qonga yaxshi to'lishi uchun uni devordagi silliq mushaklarni bo'shashtirish kerak bo'ladi. Buning uchun mana shu 3 ta doridan bittasi tavsiya beriladi. Lekin bu dorilarni tavsiya qilinmaydigan holatlar bor, ichish mumkin emas bo'lgan holatlar bor. Demak, tadalafil 5 milligram, 10, 20 milligram, sildenafil 50, 100, vardenafil 10 milligram dozada chiqadi. Va dorilarni tavsiya qilgan payti, ichgan payti eng past dozasidan boshlash kerak bo'ladi. Ya'ni tadalafilni 5 milligram, sildenafilni 50 milligram dozani ham 2 ga bo'lib, ya'ni 25 milligramdan, vardenafilni esa bitta tabletkani 2 ga bo'lib, ya'ni 5 milligram dozadan boshlash kerak bo'ladi. Bu birinchidan, ikkinchidan bu dorilar tavsiya qilinmaydi kimlarga? Yoshi 50 yoshdan oshgan erkaklarga va davlinasi bor erkaklarga, davlinasi baland yuradigan erkaklarga va hayoti davomida insult yoki infarkt bir marta bo'lsa ham o'tkazgan erkaklarga mumkin emas. Va yuragida muammosi bor va insult bo'lish xavfi bor, davlinasi yuqori yuradigan yoshi katta odamlarga, sahri baland yuradigan odamlarga bu dorilar tavsiya qilinmaydi. Sababi boya aytganimdek, dorilarning asosiy mexanizmi qon tomirlarini kengaytiradi va yurakni ishini tezlashtiradi. Ya'ni qon tomirlar kengaygandan keyin unga ko'p qon ketish kerak bo'ladi, ko'p qon haydash uchun yurak tezroq ishlash kerak bo'ladi. Agarda infarkt yoki insult o'tkazgan odam bo'lsa, demak, yana infarkt berib qolish xavfi bor. Insult o'tkazgan odam bo'lsa, qon tomirlar kengayishi hisobiga, miyadagi qon tomirlar yorilib ketish hisobiga yana повторный insult berish xavfi bor. O'shaning uchun dorilar tavsiya qilinadi. Yuragi baquvvat, insult o'tkazmagan, infarkt o'tkazmagan, yosh, davlinasi yo'q erkaklarga, yosh yigitlarga tavsiya qilinadi va eng past dozada. Yosh kattaroq odamlar ham ichsa bo'ladi, faqat yuragida muammosi yo'q bo'lsa, insult o'tkazmagan bo'lsa, davlinasi oshmagan bo'lsa, yosh kattaroq odamlar ham past dozada qabul qilishlari mumkin. Endi keyingi dorilar L-arginin va L-sitrulin. Demak, bu dorilar bad dorilar hisoblanadi. Ya'ni buni har qanday yoshda, har qanday odam ichishi mumkin. Davlinasi bor odam ichsa bo'ladi, infarkt o'tkazgan, insult o'tkazgan odamlar ham ichsa bo'ladi. Buni effekti, bu dorilarning effekti nisbatan narigi dorilarga nisbatan, tadalafil, sildenafillarga nisbatan pastroq ta'siri, lekin zarari ham kamroq. Ya'ni zararsiz dorilar hisoblanadi. Demak, bu dorilarning ta'sir mexanizmi hujayra ichidagi
azot 2 oksidi bilan birikadi. Azot 2 oksidi bilan birikish hisobiga demak hujayra ichidagi azot 2 oksidi bilan birikib silliq mushaklarni bo'shashishiga sababchi bo'ladi. Demak, qon tomirlarini devori boya aytganimdek silliq mushaklardan tashkil topgani uchun silliq mushaklar bo'shashadigan bo'lsa, qon tomirlar kengayadi va jinsiy olatga ko'proq miqdorda qon keladi va ereksiya yaxshi bo'ladi. Demak, bu dorilarni har qanday yoshda, har qanday odam ichishlari mumkin. Demak, L-argininni ichish grammi 1,5 grammdan 3 grammgacha, 1,5 grammdan boshlanadi va 1,5 grammda yaxshi natija bo'lsa, 1,5 grammdan davom ettiriladi. Agar natija biza xohlagandek bo'lmasa, 2 gramm, maksimum 3 grammgacha ko'tarish mumkin. Undan ko'p ko'tarish mumkin emas. Demak, L-sitrulin bu 3 grammdan boshlanadi va maksimum 6 milligrammgacha ko'tarish mumkin. Undan ko'p demak ichish mumkin emas. Bu dorilarning ta'siri demak boya aytganimdek tadalafil va sildenafilga nisbatan sal pastroq, lekin zararsiz dorilar hisoblanadi. Demak, keyingi dori alprostatil. Buni miqdori 2,5 milligrammdan 5 milligrammgacha kunlik dozasi. Biza ichgan paytimiz eng past dozasidan boshlaymiz, ya'ni 2,5 milligramm mikrogrammdan boshlaymiz. Maksimum dozasi 5 mikrogrammgacha. Agar 2,5 da bizaga yaxshi ta'sir qiladigan bo'lsa, o'sha 2,5 dan davom ettiramiz va agarda ta'siri biza xohlagandek bo'lmasa, demak 5 mikrogrammgacha ko'tarishimiz mumkin. Bu dorining ham ta'sir mexanizmi demak hujayra ichida kalsiylarni kamaytirib, silliq mushaklarni bo'shashtiradi va qon aylanishini yaxshilaydi. Bu dori ham har qanday yoshda ichish mumkin, faqat o'sha 2,5 mikrogrammdan oshirmagan holatda. Bu ham bad dori hisoblanadi, zarari kam dori hisoblanadi.